Assalomu alaykum. Everest 7 ot kuchuklarimiz, xudo xolasa obzorimizda. Xo'p, bu Everest 7 ot kuchugimiz baklariga o'yib yozilgan bo'ladi. Everest deb firmalar. Xashxash ming variantda 7 ot kuchli bo'ladi. Bu boshqalarnikidan farqi baklari katta bakdan bo'ladi. Vozdux filtrlari, gulushtirlari ham katta variantda bo'ladi. Ayrim bir sotuvchilar bor, yolg'on gapirib, brend tovar, Germaniya texnologiya u bu deb yolg'on gapirib sotishadi. Hech qanaqa Germaniya texnologiya bo'lmaydi. Hammasi ona vatani ham Xitoy bo'ladi. Mana shu yerda turgan barcha speshatka bo'ladimi, Excalibur motobloklarimiz bo'ladimi, boshqa motobloklar bo'ladimi, hammasi Xitoy bo'ladi akalar. Bu Everest 7 ot kuchligimiz ruchnoy zavod qilinadi, ruchnoy zavod qilinadigan variantda bo'ladi. Pichoqlarga keladigan bo'lsak, pichoqlari 4 qatordan 8 qator bo'ladi. Pichoqlarga pechati bor variantda, Excalibur brendi tushirilgan variantda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Excalibur zavodi pichoq beradi. Endi Excalibur X deb yozib qo'yibdi. Pechati bor variantda bo'ladi. Baklarida ham pechatlari bor bo'ladi. Buni ikki xil varianti bor. 4 ga 8 varianti bor. Baloni 4 ga 10 variantda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, balonlargacha Everest deb yozib qo'yibdi. 4 ga 10 variantda bu. 4 ga 10 variantda bo'ladi. Buni 4 ga 8 varianti ham bor. Skorslarga keladigan bo'lsak, oldiga ikkita skors bo'ladi. Oldiga ikkita skors, orqaga bitta skors. Vomlari bor. Vomlarga bemalol karcher ulasa bo'ladi. Vozdux filtrlari massinli bo'ladi. Bu avtomat korobka, mexanika emas, avtomat korobka variantda bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi komplektida bitta ochar, bitta plugi bilan narxi 3 200 000 so'm. Plugi bilan i bitta ochari bilan 3 200 000 so'm. Agar menga 4 ga 8 balon variantda kerak deydigan bo'lsa, 3 100 000 so'm bo'ladi. Komplektida bir korpus plugi i mana bunaqa 4 ga 8 variantda bo'ladi. Ranglariga keladigan bo'lsak, ranglari 3 xil ranglari mavjud. Yashil svet, ko'k i qizil svetlaridan bor. Narxi 3 100 000 so'm, 3 200 000 so'm. Bu aksiyamiz 20 kun davom etadi. Dekabrgacha davom etadi. Dekabrgacha xudo xolasa shu komplektida bir korpus plugi, bitta ochari bilan 3 100 000, 3 200 000, 3 200 000 so'm bilan 4 ga 10 balonligi 3 200 000 so'm bo'ladi. 4 ga 8niki 3 100 000 bo'ladi. Bitta korpus plugi, bitta ochari bilan. Skladimiz Toshkentda Sobirahim Do'mburobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66 94lik 140 08 08.